Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, bizni tezdan kuzatib boruvchi aka ukalar. Akalar, bugungi Namangan tumani Tepaqo'rg'on qishlog'i, arzon cho'ptimchilar qishlog'ida kanalimizda yangi do'stimizdan qo'yiladi. Vashi zo'r variantlar yetib keldi, obunachilar. Hop, bugun kuniga seshanba, 2025-yil 22-iyul sanasi turibmiz. Do'stlar, Assalomu alaykum. Masalangiz yaxshimi? Obunachilar, assalomu alaykum. Sizlarga ham tuzumsizlar. Qanaqalari bugunga? 6 dona arashalar kelgan. 6 dona arasha. Ikki partiya chiqadi. Ikki partiya. Bari qo'shqor. Bari qo'shqor. Bari qo'shqor, obunachilar. Sovliq bo'lsa tekinga. Sog'liq tekinga. Mana, obunachilar. Hop, bularni yosh oyligi qanaqa? Biz tepada turmaganmiz, 7-6 oylik. Hop, yosh oyligini 7 oylik deb cho'pon aytgan. 7-6 oylik degan cho'pon. Cho'pon aytgan. Biz tepada turmaganmiz, cho'pon degan. Hop, endi bizga ham cho'pon aytilgan narxni gapda aytishadi ular ham. To'g'ri aka. Mana shu men aytgan narxda mana shu qo'chqorni bersa, Qo'chqorni vashi zo'r. bo'y 75 dan oshiq. Hop, bo'y 75 plus. Ha, plyus. Plusga oshaveradi. Ha, men aytaman, bekorga o'sha men aytgan narxda bersa. Aniqmi? Aniq. Hey. Aka, aniq, lo'v. Bor aka, obunachilar, mana. Qanaqadan so'raganlarga yetib kel. Hop, buni endi aka yeb ichish qanaqa? Aka, uyga kelgan 3 kun bo'ldi. Uyga kelganiga 3 kun bo'ldi, yeb ichish sinovdan o'tdi. Ukollari qilindi. Ukollari qilindi. Hamma yo'g'i. Hamma yo'g'i qilindi. Yeb ichishiga garantiyasi bor. Bor aka. Hop, 15 kun bor. 15 kun. Bir hafta 10 kun ham emas akalar, 15 kun garantiyasi bor bunaqa. Yuzini qarab qo'yiladi. Qo'ylar, turishini qaranglar, obunachi. Oyoq qo'li uzun, Uzun, yo'q. quloq boshi uzun. Tikka Qanaqa dumbalar. variantlar? Tikka dumbalardan so'raganlar, razrezlarni qaranglar, obunachi. Zotga ham tavsiya qilaverasiz. So'radi aka. Zotga ham tavsiya qilaveradi, obunachi, ichcha baqib zotga qo'shsalang bo'ladi. Quloqlariga, garbonslariga, yuzlariga e'tibor beringlar, obunachilar, mana. Xo'p, bularni aka endi dastlabki qaygacha? Endi aka narxi gaplashib aytamiz aka endi. Xo'p. Ben narxini o'ta arzon qo'yaman deganman. Obunachilarimizni kuttirmasdan narxini aytingchi aka. Bu aka bir yerga bo'lsa-da Bir yerga bo'lsa 3,5 ni. Azmat o'tib beraman. 3,5 dan ozmas sayri O'tib bor. beraman aka. Dastakka Samarqandga o'tib. Narximi endi bir aloqa beringchi. Tushib beringchi. Qanchaga o'tib beray olmoqchiman? O'zingiz bilib o'tavering. Kanalimizga yangimi? 50 ming. Arzon siz degan nomni olishingiz kerak. Kanalimizga yangimi? 50 ming degan oldimi? 50 ming degan 100 mingni o'tib beraman. 100 mingdan o'tib berasiz. O'tib beraman. 100 mingdan o'tib berasiz. Xo'p, endi aka buni bitta olsa-chi. Bitta olsa o'sha narxda. Ishorat. Bor aka, joningiz sog' bo'lsin. Obunachilar, mana bitta olasizlarmi, hammasini olasizlarmi? 3 million 400 ming so'mdan bir joyga ketaveradi. Bitta olsalar ham 3 million 400 ming so'mdan, hammasini olsalar ham 1 million 400 ming so'm. Shu narxni men qo'ygan narxda qo'ysa mana shu qo'yiladi. Hop. Bekor deyapman aka. Akalar, mashinaga qo'ydi, zo'rlarni 3 million 400 ming so'mdan qo'yadigan bo'lsa, Tepaqo'rg'onda tekinga yetkazib beriladi, obunachilar. Hammasinimi yo bittasinimi? Qayerga? Dastlabkami? Yo'q, endi tekinga deyapsiz. Ha, hammasi aka. Hammasi akalar tekinga ketaveradi, mashinaga qo'yiladi. Zo'rini so'raganlarga vash tiniqlari yetib keldi. Xo'p, necha partiya bugun? 2 partiyami? Ikki partiya. Davomi bor. Davom bor. Bo'ldi.